Akalar 20-asrda eng vahshiy qamoqxonasiga keldik. Xohlasanglar ChatGPTga urib ko'ringlar. Old Joliet Prison qamoqxonasi, ya'ni ChatGPT sizlarga nima deydi? Haqiqiy yerdagi do'zax bo'lgan joy deydi. Bu yerda o'sha mashhur hammamiz bilgan Michael Scofield bosh rolda o'ynagan Prison Break, ya'ni panjara ostida seriali olingan. Afsuski soat 4 gacha ishlaydi ekan. Biz 300 mil, ya'ni 500 kilometrdan keldik, ulgurmadik. 5,5 dan 57 minut o'tibdi soat. O'sha mashhur bo'lgan Alfonso Gabriele Caponeni hammalar bilasizlar, gangster. Shu yerda Alcatrazga ko'chirilishidan oldin shu yerda yashagan. Ko'rib turgan binolar goticheskiy stilda qilingan. Nima uchun? O'zi bu qamoqxona 1858-yil qurilgan, ya'ni ichida o'tirgan o'sha jinoyatchilar tomonidan har bir g'ishi, har bir loyi o'sha jinoyatchilar qurgan o'zlari. Ya'ni nimasi bilan bu joy juda ham vahshiy hisoblanadi? Sababi o'ta ham kuchli zo'ravonlik bo'lgan. Bari hali konchini odamlar, maniaklar, psixopatlar, zlidinlar, serial ubiysalar, gangsterlar hammasi saqlangan joy bu. 2002-yil bu qamoqxona yopilgan, sababi umuman o'sha trебованияga соответствовать qilmaydi. Bu joyda hattoki rekonstruksiya ham qilib bo'lmaydi deb turib, turistlar uchun ochiq maydon qilib qo'ygan. Xudo xolasa keyingi safar ertaroq kirib, ichkarisini sizlarga polni ko'rsataman. O'sha Michael Scofield kavlagan joylar o'sha holatda turibdi. Обязательно kelaman sizlar uchun video qilaman. Endi kelganga yarasha hatto bir tashqarisini ko'rsatib ketdi dedim. Bitta soat otib qo'y. Hup, cho'p, bu bo'ladi o'xshadi.